çıktı. Ama tayyor mu? Boş oluşuyla tayyor mu? Tayyor. Vilayetler tayyor mu? Tayyor. Dikkat şapka gitti. Git şapka. Assalomu alaykum. Efirda O'zbekiston Live dasturi, studiyada men Baxtiyor Nasriddinov. Bugun 13-oktyabr, payshanba. Bugungi kunda yurtimizda axborot kutubxonalar faoliyatini yanada takomillashtirish va ziyo maskanlariga zamonaviy innovatsion texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jizzax viloyatidagi muxbirimiz Hafiza Abdullayev va Sharof Rashidov nomli viloyat axborot kutubxona markazining bugungi imkoniyatlari haqida ma'lumot berishga tayyor turdilar. Marhamat Hafiza, efirdasiz. Rahmat studiya. Ona tabiatni quyosh ilitsa, inson qalbini kitob yoritadi deb bejizga aytilmaydi. Davlatimiz rahbarining 2019-yil 7-iyundagi O'zbekiston Respublikasi aholisiga axborot kutubxona xizmatini ko'rsatishni yanada takomillashtirish to'g'risidagi qaror ijrosi Jizzax viloyatida ham ta'minlanmoqda. Bunga yorqin misol qilib Sharof Rashidov nomidagi Jizzax viloyat axborot kutubxona markazining yangi binoga ko'chib o'tganligini aytib o'tishimiz mumkin. Qayd etish kerakki, mazkur kutubxonani qurilish ishlariga 7 milliarddan ziyod mablag' ajratildi. Shuningdek, jihozlash va moddiy texnik bazasini yaxshilash uchun 3 milliarddan ziyod mablag' ham ajratildi. Ayni vaqtda kutubxona haqidagi to'liq ma'lumotlarni direktor o'rinbosaridan bilib olamiz. Aytingchi, mazkur kutubxonaning qurilish ishlariga jami miqdorda qancha mablag' ajratildi va bugungi kunda kitob fondlari qancha? To'g'ri aytdingiz. Bugungi kunda muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan kutubxonachilik sohasiga hamda yoshlarimizni kitobga bo'lgan mutolaalarini kengaytirish maqsadida bir qancha qarorlar amalga oshirilmoqda. Siz yuqorida aytgan qarordan keyin 2020-yil aprel oyida ham kitobxonlik haftaligi borasida 781 sonli qarorlari qabul qilindi. Mana shunday qarorlar asosida mana ko'rib turganingizdek Jizzax viloyatida axborot kutubxona markazi ham mana shunday chiroyli binoga ega bo'ldi. Umumiy hisobda aytadigan bo'lsak, ushbu binomizga 11 milliarddan ziyod ortiq mablag' ketdi. Hozirgi kunda axborot kutubxona markazimizning axborot kutubxona resurslar fondi 90 mingdan ziyodni tashkil etadi. Ulardan tashqari 10 mingdan ziyod axborot kutubxona resurslar elektron bazalari mavjud. Kitobxonlarimiz soniga keladigan bo'lsak, 20 mingdan ziyod kitobxonlarimiz ushbu kutubxonamizga a'zo sifatida qabul qilingan. Juda ham yaxshi, ayni vaqtda kutubxonadagi alohida e'tirof etish mumkin bo'lgan imkoniyatlarni ham aytib o'tsangiz. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Yangi binomizda kitobxonlarimiz uchun juda ham katta imkoniyatlar mavjud, chunki ularni oldingi kutubxonamizda birdaniga kitobxonlarimizni 60 dan ziyod kitobxonni qabul qila olmasdik. Hozirda yangi binomizda 160 dan ziyod kitobxonlarimizni kutubxonamiz o'z bag'riga bemalol qabul qila oladi. Chunki ular uchun alohida erkin o'quv zallari, umumiy o'quv zallari hamda 57 o'rindan ziyod elektron o'quv zallari mavjud. Ulardan tashqari kitobxonlarimiz foydalanishlari uchun badiiy jahon adabiyoti durdonalari mukammal tartibda ularga havola etiladi. Juda ham yaxshi, ma'lumotlar uchun rahmat sizga. Shuni ham alohida ta'kidlash lozimki, mazkur kutubxona yangi binoga ko'chib o'tgandan so'ng va mana shunday imkoniyatlarga ega bo'lgandan so'ng, bu yerda o'tkaziladigan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar salmog'i ham keskin oshdi. Va shu bilan birgalikda axborot kutubxona markazida zamonaviy texnikalar ham mavjudki, bular kitobxonlarga yanada ko'proq imkoniyatlar yaratmoqda. Xususan ular uchun eng zamonaviy texnikalar kitoblarni qabul qilish uchun mo'ljallangan
rivojlangan alohida innovatsion texnologiyalarning joriy etilishini ham alohida ta'kidlab o'tishimiz lozim. Bugungi kunda kitobxonachilik faoliyatini yanada takomillashtirish maqsadida amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar kitobxonlarning safining oshishiga ham xizmat qilmoqda. Biz ayni vaqtda kitobxonadagi zamonaviy texnologiyalar haqida mutaxassisning o'zlaridan bilib olamiz. Aytingchi, kitobxonada qanday texnikalar joriy etildi va ular qanday xizmat qilmoqda? Assalomu alaykum. Kutubxonamiz yangi binoga o'tgandan so'ng eng so'nggi zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan ta'minlandi. Bunda elektron o'quv zallari yaratildi, erkin o'quv zonalari yaratildi hamda kutubxonamiz bir vaqtning o'zida 54 ta kitobxonga xizmat qila oladi va har bitta elektron o'quv bazalariga kitobxonlarimiz bemalol kira olib, ularni o'qishi, mutolaa qilishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari qolaversa, kutubxonamiz avtomatlashtirish tizimiga o'tgandan so'ng xorijiy davlatlardan keltirilgan zamonaviy uskunalar bilan jihozlandi. Bunda kutubxona mutaxassisi ishtirok etmagan holda kitobxonlar mustaqil ravishda kitobni olib ketish, ularni qaytarib olib kelish yoki muddatini uzaytirib ketish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Juda ham yaxshi, aynan ushbu texnikalar xorijiy davlatlarda ishlab chiqarilgan va viloyatimizda ilk marotaba joriy etildi, shundaymi? Ha, albatta. Bu kitobxonlarning mamnunligiga qanchalik sabab bo'lmoqda? Ular qanday fikrlar bildirishmoqda? Bu texnikalarni ishlatish unchalik qiyin emasmi? Yo'q. Bu qurilmalarimiz o'zida birmuncha qulayliklar yaratadi. Uning ichida o'ziga xohlagan tilni tanlab bemalol foydalanish mumkin bo'ladi. Kitobxonlarga esa bu albatta birmuncha qulayliklar tug'diradi. Ya'ni bunda kitobni olish yoki berishda hech qanday tirbandlik, kutib qolishlar bo'lmaydi. O'zlari xohlagan paytda kelib olib yoki qaytarib olib kelishlari mumkin. Juda ham yaxshi, aynan mana shunday zamonaviy texnikalar sabab kitobxonlar ham kutubxonaga tez-tez tashrif buyurishyapti va shu o'rinda ushbu texnikalarning ishlash jarayoni haqida ozgina aytib o'tsangiz. Menimcha, alohida kartochkalar har bir kitobxonga beriladi va mana shu kartochkalar asosida ular ushbu texnikalardan foydalanadi, shundaymi? Ha, albatta. Juda ham yaxshi, qadrli tomoshabinlar, bugungi kunda Jizzax viloyatida yana faqat ushbu kutubxona, balki tumanlardagi axborot kutubxona markazlari ham yangidan ta'mirlanmoqda va barcha zaruriy shart-sharoitlarga ega bo'lmoqda. Misol uchun aytadigan bo'lsak, 2022 yilning 1-yarmida Mirzacho'l tumanidagi axborot kutubxona markazi moddiy texnik bazasi tubdan yangilandi va kitobxonlar ixtiyoriga topshirildi. Bu ham Mirzacho'llik kitobxonlarni quvontirdi desak mubolag'a bo'lmaydi, sababi kitobxonlar aynan moddiy texnik bazalardan ham samarali foydalanishadi. Bu texnik mahsulotlar, bularning barchasi kitobxonlarga yanada qulayliklar yaratadi. Biz ayni vaqtda kitobxonlarning ham fikrlari bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kutubxonadagi imkoniyatlar sizga qanchalik manzur bo'lyapti? Mana yangi kutubxona binosiga keldingiz. Viloyatimizda mana shunday boy kutubxona ochilishi biz yoshlarni juda ham quvontirdi. Sababi bu yerdagi boy adabiy muhit, adabiy meroslarning juda ham ko'pligi, yozuvchilarning 100dan ortiq kitoblari borligi bizga yanada ko'proq kitob o'qish imkoniyatini tug'dirmoqda. Juda ham yaxshi. Hozir biz mutaxassisdan kutubxonadagi zamonaviy texnikalar borasida ham ma'lumotga ega bo'ldik. Siz ham ushbu texnikalardan foydalanishni bilib oldingizmi va foydalanyapsizmi? Albatta, ha. Mana shunday imkoniyat yaratilgan ekan, undan foydalanmay bo'larmidi? Juda ham yaxshi, qadrli tomoshabinlar, mana guvohi bo'lganingizdek, kitobxonlarning ham kutubxonadagi imkoniyatlar borasidagi tasavvurlari iliq va ular bu yerdagi badiiy adabiyotlardan foydalanib, o'z ma'naviyatlarini oshirib borishmoqda. Biz viloyatimizdagi mana shunday yangiliklar borasida O'zbekiston Life dasturining navbatdagi sonlarida ham ma'lumot berishga harakat qilamiz. Tashakkur. Ajoyib reportaj uchun Hafiza, sizga tashakkurimizni bildiramiz. Albatta, yangi Ziyo maskanining ish boshlashi Jizzax shahri aholisi uchun quvonchli voqea. Ayniqsa, yoshlar istagan adabiyotlarini shu yerdan topishlari mumkin.